Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Joriy yilning iyun oyida Zarbdor tuman axborot kutubxona markazida Alisher Navoiy nomli O'zbekiston Milliy kutubxonasining 155 yilligiga bag'ishlab Mahoratli kutubxonasi loyihasi doirasida tadbirlar o'tkazilishi reja qilingan. Mahoratli kutubxonachi oyligida yangi kitobxonlarga tez va sifatli xizmat qilishga tayyormiz. Hurmatli kitobxonlar, kutubxonamizga kelgan yangi adabiyotlar bilan tanishib chiqishingizni tavsiya qilamiz. Axborot kommunikatsiya texnologiyalari va raqamlashtirish xizmati, elektron kutubxona, ma'lumot bazalari hamda internet orqali ma'lumot olishga yordamlashadi hamda texnik yordam ko'rsatadi. Mahoratli kutubxonachi loyihasida barchangizni faol ishtirok etishga chorlab qolamiz.